Auradan mega aksiyaga start beramiz va bosh sovrin ikkita Cobalt avtomobili. Ishtirok etishni xohlaysizmi? Bu juda oson. Birinchisi, Sibilon suv tozalash tizimini xarid qiling. Ikkinchisi, uni yaqinlaringiz va tanishlaringizga tavsiya qilasiz. Tavsiyangiz bo'yicha har bir xarid uchun chipta olasiz. Tavsiyalar qanchalik ko'p bo'lsa, g'alaba qozonish imkoniyatingiz shunchalik yuqori bo'ladi. Bu hali hammasi emas. Avtomobillardan tashqari sizni boshqa sovrinlar ham kutmoqda. Dyson texnikasi, massaj kreslolari va ko'plab boshqa sovrinlar. Aksiya 30-iyungacha amal qiladi. O'yin esa iyul oyida bo'lib o'tadi. Chiptangizni saytda tekshirishingiz mumkin. Shunchaki tugma orqali mahsulotning seriya raqamini kiriting. Batafsil ma'lumot saytda.